네, 반갑습니다. 노길강 교수입니다. Assalamualaikum, Profesör Nurgül Yaman. 네, 오늘 수업은 우리가 보강 수업으로 진행이 됩니다. Bugungi darsimiz qo'shimcha dars bo'lib xizmat qiladi. Demak, avvalgi o'tilmagan darsga qo'shimcha dars beramiz. 네, 우리가 한 주 늦게 개강을 했기 때문에 그 부분을 좀 맞추기 위해서 여러분들이 총 15주를 수업을 들으셔야 되거든요. 그래서 그런 부분 때문에 보강을 합니다. Sizlar bilan demak belgilangan rejamizdan ko'ra bir hafta keyin boshladik darslarimizni. Sizlar bilan umumiy tarzda 15 ta dars ko'rishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun hozir sizlar bilan qo'shimcha dars ko'ramiz. 보강 차원에서 진행을 하기 때문에 수업은 조금 짧게 찍겠습니다. Qo'shimcha dars bo'lganligi uchun demak sizlarni imkon qadar sizlarga ozroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. 그리고 줌을 통한 질의응답을 하지 않고 이 수업은 텔레그램으로만 여러분들께 질문을 받을 수 있도록 하겠습니다. Va bu darsimizni Zoom orqali qila olmaymiz, faqat Telegram orqali savollaringizga javob berishga harakat qilamiz. 물론 언제든지 학교에 찾아오셔서 질문하는 것은 가능합니다. Va albatta universitetga kelib, sizlarni o'zlaringiz shaxsiy savollaringiz bo'yicha yoki dars bo'yicha savollar bo'yicha kelishinglar mumkin bo'ladi. 자, 이번 시간에는 계정 과목 연습을 합니다. Bugungi darsimizda sizlar bilan hisob-kitob predmetlari amaliyoti bilan shug'ullanamiz. 자, 지금 보시는 것처럼 재무상태표의 계정 과목을 연습한다라고 되어 있죠, 먼저. Bu yerda birinchi berilgan moliyaviy hisobot jadvali berilyapti. 자, 이거를 하기 전에 또 재무상태표의 모양을 T 계정을 이용해서 한번 그려보겠습니다. Sizlar bilan bu yerda boshlashdan avval moliyaviy holat hisobotini T usulida ko'rib chiqamiz. 저번 시간에도 말씀드렸지만 자산이 위치가 어딘지, 부채의 위치가 어딘지, 자본의 위치가 어딘지는 아셔야 돼요. Biz o'tgan darsimizda ham aytib o'tdikki, aktivlarni joyi qayerda, passivlarni joyi qayerda va kapitalni joyi qayerdaligini biz albatta yaxshi bilishimiz kerak bo'ladi. 저번 시간에는 제가 나라를, 각 나라, 한국, 일본, 중국, 우즈베키스탄 이런 식으로 나라로 설명드렸지만 요거는 또 우리가 집안에 보면 방이 3칸이 있다 이렇게 하면서 방으로도 표현 가능하겠죠. Buni o'tgan safargi misollarimizni aytib o'tdikki, davlatlarni misollar aytaylik, Amerika, Yaponiya yoki Xitoy misolida bergan bo'lsak, buni xuddi o'zlariga qulay bo'lgan holat yoki xonalar tarzida ham yodlab olishlar mumkin bo'ladi. 네, 그래서 자산이라는 방에 속해져 있는 계정 과목들이 무엇이 있는지. Aktiv degan o'sha misolda xona aytadigan bo'lsak, aktiv xonasiga to'g'ri keladigan predmetlar qaysiligini bilishimiz kerak bo'ladi. 혹은 부채라는 방에는 어떤 계정 과목들이 있는지. Bu yerda bucha degani demak passivlar bo'lyapti. Passivlar xonasida qaysi demak predmetlar joylashish kerakligini 그리고 자본이라는 방에는 어떤 계정 과목이 있는지. va kapital degan xonada qaysi predmetlar joylashish kerakligini bilishimiz kerak. 네, 그래서 그 방에 소속된 계정 과목들을 하나씩 다 살펴보겠습니다. Bu xonalarga joylashimiz kerak bo'lgan predmetlarni bir-biridan ko'rib chiqamiz. 자, 지금 쓰는 이 계정 과목들은 기본적으로 한국에서 사용하는 계정 과목들입니다. Bu yerda berilgan hisob-kitob predmetlari, buxgalteriya hisob predmetlari odatda Koreyada ishlatiladigan hisob predmetlari hisoblanadi. 한국도 국제회계 기준을 쓰고 있고 우즈벡도 앞으로 국제회계 기준을 쓰기 때문에 아마 계정 과목 이름은 거의 비슷할 것입니다. Koreya xalqaro hisob-kitobdan foydalanganligi uchun va O'zbekistondan keyinchalik xalqaro buxgalteriyadan foydalanishligi uchun biz bu yerda o'rganayotgan predmetlarimiz albatta kerakli bo'ladi. 자, 그럼 처음부터 진행할 건데 먼저 여러분이 학기임부터 해볼게요. 액티브가 어디서부터 어디까지인지 체크를 해보겠습니다. Sizlar bilan boshlashimizdan avval aktivlarni qayerdan qayergachaligini belgilab olamiz. 자, 보시는 것처럼 자산이죠. 자산은 가장 많은 계정 과목들을 보유하고 있네요. Bu yerda ko'rishlar mumkin bo'ladi. Aktivlar eng ko'p joylashgani bo'lyapti, eng ko'pi bo'lyapti. 그리고 부채인 파시브는 어디까지 있는지 볼까요? Undan keyin passivni ko'ryapmiz. Passivni qayergachaligini. 자, 여기 지금 31번까지 있네요. Bu yerda 31 raqamgacha passivlar bor ekan. 마지막으로 자본, 카피탈은 어디까지 있는가? Kapital qayergaligini ko'ryapmiz. 보시다시피 지금 하나의 계정밖에 없네요. Bu yerda kapital uchun faqat bir dona berilgan ekan. 자, 지금 32번까지 계정 과목이 적혀 있습니다. Bu yerda 32gacha yozilgan predmetlar. 여러분들께 또 한번 말씀드리고 싶은 부분은 계정 과목은 이것보다 더 많이 있습니다.
Sizlarga aytmoqchi bo'lgan narsam, predmetlar, moliyaviy hisob predmetlari yoki buxgalteriya predmetlari o'zi aslida bundan ko'ra ko'p. 하지만 처음에는 지금 보시는 것처럼 32번까지인가요? 31번까지 요거까지를 네, 미리 조금 익혀두시고 32번까지 익혀두시고 가셔야 나중에 공부하실 때 편할 겁니다. Lekin hozir boshida biz mana shu 32 tani o'rganib ko'rganimizdan keyin bizga shu bilan shug'ullanganimiz uchun bizga kerak bo'ladi, bizga asqotadi. 기초적인 계산 과목이란 뜻이에요. Demak, bular eng asosiy predmetlar hisoblanadi. 자, 먼저 현금부터 시작합니다. Birinchi biz naqd puldan boshlaymiz. 자, 현금은 한글로는 현금이라고 이렇게 적고요. Naqd pulni koreys tilida hyongim deb ataladi. 자, 그리고 자산에 소속이 되고요. Bu demak aktivlarga joylashyapti, aktiv bo'lyapti. 우선은 가장 중요한 키워드 같은 경우는 지폐통화입니다. Bu yerda kalit so'zlarni bilib olamiz. Demak, banknotalar va valyutalar degan so'zlar naqd pulga kiradi. 우리가 알고 있는 돈은 전부 다 낙풀이라는 이름으로 적을 겁니다. Biz bilgan pul degan narsani demak naqd pul degan narsaga yozamiz. 자, 그리고 그 다음에 당좌예금과 보통예금이라는 게 있네요. Undan keyin bizda chek depozitlari va oddiy depozitlar deganlar bor ekan. 이 두 가지는 이름이 비슷하지만 차이점이 있습니다. Bular ikkalasi nomi bir-biriga o'xshash, lekin ozginagina farqi bor. 우선 둘 다 그 디파짓 통장인데요. Bular lekin ikkalasi ham o'sha depozit hisoblanadi. 네, 그게 이제 공통점이고요. Ikkalasi umumiyligi shu. 이제 차이점 말씀을 드리겠습니다. Buni farqini tushuntirib o'tamiz hozir. 가장 큰 차이는 당좌예금은 이렇게 당좌 수표라는 거를 발행할 수가 있습니다. Bu yerda chek depozitlari bu cheklarni berish orqali amalga oshiriladi. 이 당좌 수표가 무엇인지는 우리가 조금 더 진도가 나가게 된다면 그때 자세히 배울 겁니다. Undan keyin sizlar bilan cheklarni qanday beriladi shu to'g'risida ham gaplashib o'tamiz. 그래서 지금 여러분의 단계에서는 그냥 체크 요거를 발행할 수 있다 정도로만 기억하겠습니다. Hozircha faqat shu chek degan narsani bilib o'tib ketamiz. 자, 그다음 3번 보통예금 같은 경우는요. Oddiy depozitlar masalasida 3-chida. 이거는 일반적으로 우리가 가지고 있는 그 디파짓이에요. 수시로 입출금이 가능해요. Demak, o'zimiz hozirda o'zimizga ega bo'lgan depozitlarimiz hisoblanadi. Oddiy. 네, 그래서 일반적인 디파짓은 보통예금이라고 하면 되고요. Oddiy depozitlarni demak oddiy qo'yilgan pullar deb o'ylashimiz mumkin. 2번 같은 경우는 이제 당좌 수표를 발행할 목적으로 하였다라는 말이 나오면 당좌 예금이구나라고 아시면 되고요. Ikkinchidagi chek depozitlari demak cheklarni berish yo'li bilan olingan, qo'yilgan depozitlar hisoblanadi. 그렇게 기억하시겠습니다. Shu usulda tushunib olamiz. 자, 이제 네 번째입니다. To'rtinchiga o'tyapmiz. 현금성 자산이라는 말이 있네요. Bu yerda naqd pul ekvivalentlari bor. 요거는 실제 돈은 아니지만 우리가 돈으로 볼 수 있는 것들을 말합니다. Bu demak naqd pul bo'lmasa ham xuddi naqd pul sifatida ishlatilishi mumkin bo'lgan narsalar. 여기서 중요한 키워드는 3개월 이내라는 말입니다. Bu yerdagi asosiy kalit so'z 3 oy ichida degani bo'lyapti. 3개월 안에 바로 돈으로 바꿀 수 있다면 우리는 그것을 현금성 자산이라고 합니다. Agar biz o'sha qo'limizdagi narsani 3 oy ichida naqd pulga almashtirishda imkoni bo'ladigan bo'lsa, bu naqd pul ekvivalentlari deb ataladi. 네, 그리고 지금 이제 우즈벡어로 적혀 있지만 제가 한글로 된 자료도 올려드리겠습니다. Bu yerda hammasi o'zbekcha yozilgan, lekin sizlarga koreyscha yozilgan variantini ham tashlab beramiz. 아직은 당장 여러분들이 보고 이해가 안 되겠지만 한국어가 점점 실력이 늘어나면 늘어날수록 알아볼 수 있을 겁니다. Hozir biz beradigan narsani sizlar koreys tilini yaxshi bilmaganligi uchun ozgina qiyin bo'ladi, lekin asta-asta sizlar moslashib ko'nikib o'rganib ketasizlar. 특히 여러분이 한국에서 일을 하시려면 한국어로 된 회계 단어를 다 아셔야 되겠죠. Agar ayniqsa sizlar Koreyada ishlamoqchi bo'ladigan bo'lsanglar, buxgalter bo'lib ishlamoqchi bo'ladigan bo'lsanglar, sizlar koreys tilida o'sha predmetlarni koreychasini bilishlar kerak bo'ladi. 물론 지금 저랑 우리 통역사 잠신 선생님 그리고 우리 학과장님, 커슴 선생님이 4명이서 회계 용어 사전을 만들고는 있거든요. Biz hozirda dekanimiz bilan, professorimiz bilan va bu Nurgan professor bilan va ikkita tarjimon Qosimjon men birgalikda shu terminlarni lug'atini tayyorlayapmiz. 근데 그게 빨리 완성될 수 있는 건 아니에요. Lekin bu narsa darrovda tayyor bo'lgan narsa emas. 그래서 그거는 뭐 1년에서 2년 정도가 걸리는 작업이기 때문에 알고만 계시면 되겠고요. Bu ish aytaylik uzoq vaqt, 1-2 yil vaqt oladigan, shuning uchun hozircha shuni bilib tursanglar bo'ladi.
거기에는 한국어, 영어, 러시아어, 우즈베거 이렇게 네 가지를 넣는 것이 목표입니다. U yerga to'rtta tilda, ya'ni koreys tili, ingliz tili, rus tili va o'zbek tilida beriladigan so'zlar bo'ladi. 그리고 휴대폰은 어플리케이션으로 개발을 해서 나중에 여러분들한테 드리는 게 목표예요. Biz sizlarga demak telefon applikatsiyasi, ya'ni telefon programmasi sifatida tayyorlab berish rejalarimiz bor. 우선 목표는 1년으로 잡았습니다. Biz hozir maqsadimizni 1 yil deb qo'ydik. 1년이면은 지금 내년 10월, 11월이 되겠죠. Bu degani kelasi yil demak noyabr oylariga, dekabr oylariga tayyorlaymiz. 그러니까 중간에 와서 언제 완성되냐고 묻지 마세요. Shuning uchun sizlardan iltimos o'rtada kelib qachon tayyor bo'ladi deb so'ramanglar. 내년 11월이 됐는데도 말이 없으면 그때 물어보세요. Agar kelasi yil noyabrgacha ham tayyor bo'lmasa, o'shanda so'rab ko'rasizlar. 네, Tayyor bo'ldim deb. 다시 이어서 갑니다. Davom etamiz. 방금 1번부터 우리 4번까지 했네요. Hozir sizlar bilan 1dan 4gacha ko'rib chiqdik. 얘네들을 다 합치면 5번이 됩니다. Bularni to'ralasidan qo'shsak 5-inchisi kelib chiqadi. 그래서 여기 현금 및 현금성 자산이라는 말은 현금, 여기 납불이라고 안 돼 있네. 요거 현금 및 현금성 자산 이런 식으로 읽으시면 돼요. Bu yerda pul mablag'lari va pul mablag'larining ekvivalentlari deb o'qisak to'g'riroq bo'ladi. 보시다시피 여기 1번 납불이 있고요. Birinchisi naqd pul bo'lyapti. 두 번째 당좌예금, Ikkinchisi chek depozitlari, 보통예금, uchinchisi oddiy depozitlar 그 다음에 현금성 자산. va naqd pul ekvivalentlari bo'lyapti. 네, 그렇게 해서 한꺼번에 얘네들을 모아서 또 부르는 이름이 있다는 뜻이에요. Demak, to'rtalasini qo'shib turib, umumiylashtirib turib aytilgan ismimiz naqd pul, pul mablag'lari va ularning ekvivalentlari bo'ladi. 네. 자, 그리고 이제 그 다음 부분 보겠습니다. Keyingisini ko'ramiz. 6번 부분입니다. 6-sinfga keldik. 외상 매출금이라는 말이 있네요. Bu yerda kreditorlik qarzlarni berish deb kelyapti. 자, 요거는 여기 밑에 있는 바드롬과 비교하시면서 보셔야 합니다. Sizlar bu yerdagi 7-chi bilan taqqoslab ko'rishinglar kerak bo'ladi. 왜냐하면 보시면은 공통점이 우선은 있습니다. Ikkalasida umumiyligi bor. 둘 다 상품을 판매하고라고 돼 있죠. Ikkalasi ham mahsulotni sotilganda yoki mahsulot savdoga chiqarilganda deb kelyapti. 그리고 두 번째로는 이제 차이점을 말씀을 드릴게요. Ikkalasini farqini aytib o'tamiz. 외상 매출금은 돈을 외상으로 하였다라고 돼 있죠. Demak, kreditorlik qarzlarni berish degani, demak mahsulotni tashqariga to'lov sotilganda, to'lov kreditga berilganda degani bo'ladi. 네, 외상이라는 말이 키워드입니다. Bu yerda kredit degan so'z kreditga berildi degani kalli so'z bo'ladi. 자, 근데 엄이라는 단어가 있을 겁니다. Undan keyin bizda veksel degan so'z bor. 엄이 이제 백셀다예요. 네, 이 부분이 이제 키워드가 되고요. Ikkinchisida demak veksel bu kalli so'z bo'ladi. 그래서 여러분들은 책 같은 걸 볼 때 외상이라는 단어가 그냥 나오면 6번 외상 매출금을 떠올리시고 Demak, kitobda ko'rayotgan paytimizda kreditga degan joy bo'ladigan bo'lsa, demak 6-chiga yozib, 그 다음에 엄이라는 말이 나오면 바드롬이라는 말을 떠올리시면 됩니다. demak veksel degan so'z bo'ladigan bo'lsa, demak olinadigan veksellar deb yozishimiz kerak bo'ladi. 이 둘의 차이점은 또 자세하게 나중에 또 배울 거니까 지금은 키워드 위주로만 기억을 해주세요. Bular haqida keyinchalik batafsil o'rganamiz. Hozircha sizlar faqat kalli so'zlar orqali yodlab o'rganib olinglar. 자, 먼저 외상 매출금에 대한 설명을 간단하게 해보겠습니다. Birinchi mahsulotni, demak, kreditorlik qarzlarini berish to'g'risida gapiramiz. 보시다시피 물건을 팔았다라고 돼 있고요. Birinchisi mahsulot sotilganda deyilyapti. 그리고 나중에 상대방에게 돈을 받을 예정이라는 뜻입니다. Keyinchalik o'sha odamdan pul olinadi degani bo'ladi. 회계에서는 이런 것도 자산이라고 처리하네요. Buni demak buxgalteriyada buni ham aktiv deb yozilar ekan. 네, 미래에 나한테 돈이 들어오는 것도 회계에서는 자산으로 본다는 거죠. Keyinchalik bizga kirib keladigan pul ham aktiv deb hisoblanadi. 자, 그다음 7번 요 어음 부분입니다. Keyingisida veksel degan so'z bo'lyapti. 이제 어음이 무엇인가 잘 모르시죠 아직? Veksel nimaligini hali yaxshi bilmaymiz. 어음은 나와 거래처 사이에 은행이 낀다는 뜻인데요. Bu degani demak men bilan hamkorlik qilayotgan o'rtasida bank bor. 자, 이거는 한번 판서를 해보겠습니다. Bu to'g'risida tushuntirib o'tamiz. 이거는 차이점을 조금 제가 그려드려야 되겠네요. Rasmlar tushuntirishga harakat qilamiz. 자, 우선 나가 있고요. 우리 회사입니다. Biz demak bizning kompaniya 네, 그다음 거래처가 있죠. va bizning hamkorimiz. 자, 일반 외상거래부터 이야기할게요. Birinchi kreditorlik to'g'risida gaplashamiz. 자, 내가 물건을 팔았습니다. Men aytaylik tovarni sotdim. 상품을 이렇게 주는 거죠. Tovarni berdim ularga. 그럼 거래처는 나에게 돈을 줘야 되는데요.
bizi hamkorimiz bizga pul berishi kerak edi tovarga. 상대방이 돈이 없다고 해서 나한테 외상으로 해달라고 합니다. Pulim yo'q, o'shuning uchun menga kreditga bergin deb aytadi. 그러면 나는 이 외상을 이제 외상 매출금이라는 계정으로 장부에 적는 거죠. Demak, u narsani men kreditga beriladigan deb yozaman. 이게 외상 거래고요. Demak, bu kreditga berilgan savdo bo'ladi. 그 다음에 어음거래가 있죠. Undan keyin sizlar bilan veksel to'g'risida gaplashdik. 자, 어음거래도 내가 있고요. Demak, veksellar bilan bo'lganda ham men va bizning hamkorimiz bo'ladi. 거래처도 있습니다. O'rtada hamkorlik bo'lyapti. 마찬가지로 물건, 상품을 팝니다. Yana tovar sotilyapti. 이것도 상대방이 돈을 줘야 되지만 돈이 없다고 하면서 Bu yerda hamkorimiz bizga pul berishi kerak, lekin pul yo'q deyapti-da. 어음이라는 거를 줘요. Bu yerda veksel degan narsani beradi. 자, 이 어음은 증서 같은 거예요. 증서 같은 거. Veksel bu oddiy bir qog'ozga o'xshagan narsa bo'ladi. 그 증서에는 뭐 몇 월 며칠에 어떤 은행에 가서 돈을 받아라고 적혀 있습니다. O'sha hujjatda yozilganki, faloncha chislovda borib, bankka borib, o'sha vekselni pulni oling degan narsa yozilgan bo'ladi. 그래서 은행이 등장합니다. Bu yerda bank demak javobgar bo'ladi. 나는 은행에 이 받은 어음을 들고 갑니다. Men o'sha vekselni olib bankka boraman. 그러면 은행은 나에게 돈을 주는 거죠. Va bank menga pulni beradi. 그리고 은행은 거래처에게 가서 돈을 또 달라고 해서 받는 거고요. Va bank o'sha demak bizning hamkorimizdan pulni oladi. 그럼 어음이라는 걸 왜 쓸까요? Nima uchun ishlatiladi veksel? 네, 이것은 나와 거래처 간에는 신용이 있어야 되거든요, 서로가. Demak, men bilan hamkorligimiz o'rtasida ular kredit uchun turib beradigan kompaniya bo'ladi. 그래서 이제 계약서를 쓰겠죠. O'shuning uchun shartnoma tuziladi. 근데 이게 그 상대방 거래처가 돈을 못 준다라고 할 수도 있다는 거예요. Shunday shartnoma bo'lgan taqdirda ham bizning hamkorimiz pul bera olmasligi mumkin bo'ladi. 그런 위험들을 관리하기 위해서 중간에 은행이 도와주는 겁니다. Shunday xavflarni bartaraf qilishlik uchun o'rtada bank bizga o'rtada yordam qiladi. 그때 등장하는 게 이제 어음이라는 거죠. Mana shunday hosil bo'lishi bu veksel deb ataladi. 자, 그럼 다시 우리 계정 과목으로 돌아옵니다. Qaytib boramiz predmetlarga. 자, 그렇게 해서 지금 보시는 것처럼 외상 매출금과 바드러움이 나왔죠? Ve kreditörlük qarzlari va olinadigan veksellar haqida gaplashdik. 여기서는 또 단어가 좀 어렵긴 하지만 잘 기억해주세요. 이제 매출 채권이라는 게 나옵니다. Undan keyingisi demak sarflashyapti. Savdo debitorlik qarzlari kelyapti. 매출 채권은 6번과 7번을 합쳐서 부르는 이름입니다. Savdo debitorlik qarzlari bu 6 bilan 7-ni qo'shilib umumiylashtirib aytilgan. 매출이란 말은 팔았다는 뜻이고요. 매출 degani bu sotildi degani bo'ladi. 그다음 채권이라는 말은 받을 게 있다라는 뜻이에요. Chekkon degani bu olinadigan degani. 그래서 6번, 7번 보시면 아시겠지만 둘 다 팔았고 뭔가 받을 게 있다라는 거잖아요. 6 bilan 7ga e'tibor qiladigan bo'lsak, ikkalasi ham biror narsa sotilganda oladigan narsamiz bor degan ma'noni anglatadi. 네, 그래서 이제 요 6번과 7번을 합쳐서 우리는 매출 채권이라고도 부릅니다. Demak, ikkalasini qo'shib, demak 6 bilan 7ni qo'shib savdo debitorlik qarzlari deb ataymiz. 지금 제가 이렇게 알려드리는 방식대로 해서 이름만 좀 외워주세요. Biz sizlarga tushuntirib berayotganimiz shaklda faqat ismlarni yodlab olinglar. 지금은 여러분들이 처음 배우니까 한글보다는 우즈베거를 먼저 익숙해지시는 게 중요합니다. Hozir sizlar endi o'rganayotgan bo'lganlar uchun sizlarda kalas tilidan ko'ra, kalas til o'rgangandan ko'ra avval o'zbekchasini o'rganib olganlar yaxshiroq bo'ladi. 네, 그렇게 하면서 나중에 한 3학년, 4학년쯤 됐을 때 자연스럽게 한글로 된 회계 단어들이 체득이 되게끔 하는 게 좋습니다. Asta-sekin 2-kurs yoki 3-kurs, 4-kurs bo'lganliklarda sizlarga o'sha bizdagi berilgan predmetlarni kalasasiga ham o'zi moslashib qolasizlar. 자, 이제 9번 하겠습니다. 9-siga o'tyapmiz. 우선은요, 9번에 단기라는 단어가 등장하죠. 9-da bizda qisqa degan so'z turibdi. 회계에서 이제 기억하실 거는 단기라는 말이 나오면 항상 1년 이내이다라는 걸로 같이 이렇게 연결시켜서 생각해 주세요. Qisqa degan so'z keladigan bo'lsa, bizda buxgalteriyada bu qisqa degani 1 yildan kam degan ma'noni anglatadi. Har doim qisqa degani bilan 1 yildan kam deganini birga tushunishimiz kerak bo'ladi. 네, 밑에도 보시면은 여기에도 1년 이내 이런 게 있죠. Pastga yana qaraydigan bo'lsak, yana 1 yil degan qisqa degan so'z kelyapti. 그래서 1년 이내이면 항상 단기이다. 기억하세요. Demak, 1 yildan kam bo'ladigan bo'lsa, har doim qisqa degan ma'noni anglatadi. 자,
자, 그럼 9번 단기 예금을 보겠습니다. Bu yerda qisqa muddatli depozitni ko'ramiz. 네, 이거는 1년 안에 내가 돈으로 뺄 수 있는 디파짓이란 뜻입니다. Bu degani demak 1 yil ichida 1 yil muddatdan kam bo'lgan holatda olishi mumkin bo'lgan depozitlar bo'ladi. 네, 그런 식으로 요 키워드들을 보시고 요 이름과 매칭을 시킨 연습을 하십시오. Bu degani biz kalit so'zlardan foydalanib bir-biriga tutashtirib yodlab olishimiz osonroq bo'ladi. 자, 이제 10번을 해볼까요? 10-ni ko'ramiz. 자, 얘도 단기라는 말은 나옵니다만 Bu yerda ham qisqa degan so'z kelyapti, lekin 중간에 매매라는 말이 나왔습니다. bu yerda yana undan tashqari meme, ya'ni savdo degan so'z kelyapti. 우선 단기가 아까 어떤 뜻이 있다 했죠? Buni qisqa nima deb aytdik? Sal avval 1년 안이란 뜻이 있다 했죠? 1 yil ichida deb aytdik. 얘도 마찬가지입니다. Bu ham bir xil bo'lyapti. 예, 그리고 옆에 보시면은 1년 안에 어떻게 한다고 돼 있는지 보세요. Bu yerda 1 yil ichida nima qilsa bo'ladi degan e'tibor qilamiz. 네, 1년 안에 사고 판다라고 돼 있죠. Bu yerda 1 yil ichida sotilgan va olingan degan ma'noni aytyapti. 네, 그래서 사고 판다라는 말은요, 내가 샀다가 조금 비싸지면 팔겠다는 뜻입니다. Bu yerda aytilgan narsa olganda, sotib olingandan keyin yana sotilganini bildiryapti. 그리고 그 종류로는 주식도 있고 채권도 있다라는 거 기억하셔야 돼요. Buni turlarida aksiyalar va obligatsiyalar borligini ham bilib qo'yishimiz kerak. 주식은요, 회사가 자금을 조달하기 위해서 투자자들한테 이렇게 나눠주는 증서를 말하는 거고요. Avval sizlar bilan aksiya to'g'risida gaplashgandik. Demak, kompaniya o'zini aksiyalarini demak boshqalarga sotadi. 채권은 회사가 자금을 조달하기 위해서 사람들에게 돈을 빌리는 걸 말하거든요. Obligatsiya bu demak o'sha korxona odamlardan pullarni olib turishini aytiladi. 투자받는 것과 돈을 빌리는 것의 차이는 또 뭐냐 하면요. Investitsiya olish bilan obligatsiya olishning farqi 네, 투자자들한테는 우리 회사가 망하더라도 돈을 돌려주지 않아도 됩니다만 investitsiya olgan taqdirimizda investorlarga agar zarar ko'radigan bo'lsak, uni pulni qaytarib bermasak ham bo'ladi. 채권자는 돈을 빌려온 거니까 갚아야 된다 했었죠. Sizlarga aytdik, kredit olingan holatda demak kreditorlarga pulni har qanday holatda ham qaytarib beriladi dedik. 자, 그런데 지금 주식과 채권이 자산 쪽에서 이야기가 나오고 있잖아요. Hozir aksiyalar bilan obligatsiyalar aktiv tomondan chiqyapti. 이거는 내가 발행한 주식이나 채권이 아니라 다른 회사가 발행한 걸 내가 사왔을 때를 이야기하는 거예요. Bu yerda aytilgan aksiyalar, obligatsiyalar men beradigan aktiv obligatsiyalar emas, balki boshqa kompaniyadan biz olgan aktiv obligatsiya va aksiyalar bo'lyapti. 그리고 그거를 내가 1년 안에 돈으로 바꿀 수 있겠다라는 그런 확신이 있을 때를 이야기하는 거죠. Bu degani biz 1 yil ichida o'sha biz olgan aksiyalarimiz yoki obligatsiyalarni pul mablag'lariga o'zgartirib olishimiz mumkin degan ma'noni anglatyapti. 그런 것들을 우리는 단기 매매 증권이다라고 합니다. Bularni biz qisqa muddatli savdo, qimmatli qog'ozlar deb aytamiz. 네, 그다음에 단기 대여금 보겠습니다. Keyingisi qisqa muddatli kredit. 보시다시피 얘도 1년 이내라는 말이 이렇게 연결이 된다고요, 단기랑. Yana ko'rib turibsizlar, 1 yil ichida degan so'z qisqa degan so'z bilan birga kelyapti. 자, 근데 돈을 빌려준 것입니다. Bu yerda pulni qarzga berish degan ma'noni anglatyapti. 빌려줬단 말은 나중에 돌려받는다 뜻이죠. Qarzga berilgan narsa demak keyinchalik qaytarib olinadi degan bo'ladi. 얘는 1년 안에 내가 받아야 되니까 단기 대여금이라고 한 거예요. 1 yil ichida men olishim kerak bo'lganligi uchun qisqa muddatli kredit deb atalyapti. 네, 그런 식으로 기억을 합시다. Shuni shu ustida yozib olamiz. 자, 그리고 하나 바로 비교를 좀 해볼 게 있네요. Bitta solishtirib taqqoslashimiz mumkin bo'lgani bor ekan. 자, 11번과 17번을 한번 비교해 볼까요? 11-chi bilan 17-chini ikkalasini taqqoslab ko'ramiz. 이름이 어떻게 다른가 보세요. 17ga e'tibor qilamiz. 보시다시피 앞쪽이 장기로 바뀌었죠. Bu yerda boshida uzoq muddatli deb uzoqqa o'zgardi. 자, 이제 단기는 1년 이내라 했지만 이제 장기는 1년 이후입니다. Bizda qisqa muddatli deganimizda 1 yil ichida deyilgan bo'lsa, uzoq muddatli deganda 1 yildan ko'p, 1 yildan keyin deyilyapti. 이런 식으로 단어가 매칭이 된다는 걸 기억하십시오. Shu usulda so'zlarni bir-biriga bog'lab olishimiz kerak bo'ladi. 예, 다시 12번을 보겠습니다. 12-ni ko'ramiz. 단기 투자라고 돼 있죠. Bu yerda qisqa muddatli investitsiyalar deb kelyapti. 얘는 9번부터 11번까지를 합쳐서 부르는 말입니다. Bu degani 9dan 11gacha bo'lganlarni birga qo'shib aytish hisoblanadi. 네, 9번부터 11번을 합쳐서 단기 투자다 이렇게 적혀 있죠. 9, 10, 11ni qo'shib qisqa muddatli investitsiya aktivlari deb atalyapti. 네, 얘네들은 투자라는 말은 내가
싸게 사서 조금이라도 비싸게 받을 생각이다. 혹은 뭐 돈을 빌려주고 돈을 빌려주면요, 여러분 이자도 받을 수 있기 때문에 그것도 투자라는 말을 쓸 수 있는 겁니다. Bu yerda investitsiya degani demak pul berib tursak, demek o'sha pulni ko'proq miqdorda olishimiz mumkin bo'lganligini bildiradi. 자, 이제 미수금 보겠습니다. Keyingisini ko'ramiz, 13-si tijoratdan tashqari debitorlik qarzlari. 미수금을 보실 때는 또 비교할 게 있습니다. Buni ham taqqoslashimiz mumkin bo'ladi. 6번, 7번과 비교를 하시면서 보셔야 돼요. Demak, bu yerda 16, 17ni birga taqqoslab ko'ramiz. 자, 이제 어떤 부분을 비교하느냐 하면요. Qaysi qismini taqqoslaymiz? Bu yerda 자, 6번, 7번 아까 전에 상품을 판매하고라고 이야기를 했었죠. uzr, 6 bilan 7da biz mahsulotni sotish deb aytgan edik, 6 bilan 7da. 자, 근데 요 미수금 같은 경우는 요거는 뭐를 파는지 한번 보세요. Endi 13ga qaraydigan bo'lsak, nimani sotamiz ekan? 상품이 아닌 것을 판다고 되어 있습니다. Bu yerda mahsulot bo'lmagan narsani sotish bo'lyapti. 상품을 팔 때는 위에 있는 6번, 7번 혹은 8번까지의 계정을 쓰면 되고요. Mahsulotni sotgan taqdirimizda 6 yoki 7 yoki 8ni ishlashimiz mumkin bo'ladi. 상품이 아닌 것을 팔 때는 무조건 13번 미수금 계정을 쓰셔야 됩니다. Lekin mahsulot bo'lmagan holatda biz faqat 13-tijoratdan tashqarini ishlashimiz kerak bo'ladi. 그리고 아까 상품을 팔 때는 외상이냐 어미냐에 따라서 계정 과목을 구분해서 썼는데요. Sizlar bilan sotilgan mahsulot to'g'risida gaplashganimizda tashqi demak kreditorlik to'g'risida gaplashdik yoki veksellar to'g'risida gaplashdik. 지금 13번에서는 상품이 아닌 걸 팔 때는요. 그냥 전부 다 13번 계정을 쓰면 돼요. 13-da ko'radigan bo'lsak, bu yerda hammasini, demak bu yerda kredit bo'ladimi yoki veksel bo'ladimi, uni umumiylashtirib 13 yoziladi. 외상이든 어미든 전부 다 13번 계정 미수금을 쓰면 되겠습니다. Demak, u kredit bo'lsa ham yoki bo'lsa veksel bo'lsa ham mahsulot bo'lmagandan keyin uni 13ga yozamiz. 상품인 거는 6번, 7번처럼 계정 과목을 두 개나 쓰는데 지금 상품이 아닌 거는 왜 하나의 계정만으로 다 쓸까요? Mahsulot holatda kelganda 6 bilan 7ga bo'lib 2 xil usulda yozgan bo'lsak, nima uchun? Demak 13da faqat mahsulot bo'lmagan holatda bittaga yozyapmiz. 이 부분도 회계의 특징과 관련이 있는데 Bu demak buxgalteriyaning o'ziga xos xususiyat hisoblanadi. 회계에서는 중요하거나 자주 발생되는 것들은 계정 과목을 여러 개로 구분해서 관리를 하고요. Buxgalteriyada ko'p ishlatiladigan demak predmetlarni, demak ko'p ishlatilganligi uchun har xil kategoriyalarga bo'lib ishlatiladi. 중요하지 않거나 자주 발생하지 않는 거래에 대해서는 그냥 하나의 계정으로 묶어서 씁니다. Unchalik ishlatilmagan, unchalik muhim bo'lmaganlarni demak bitta kategoriyaga to'plab turib bittaga yoziladi. 보시다시피 회사는 상품을 팔기 위해서 존재하잖아요. O'zingizlar bilasizlar, demak kompaniyalar yoki korxonalar birorta mahsulotni sotish uchun harakat qilishadi. 그러니까 6번과 7번의 거래가 자주 발생할 겁니다. Shuning uchun 6 bilan 7dagilar ko'pincha sodir bo'lishadi. 그래서 구분해서 쓰고요. Shuning uchun bo'lib ishlatiladi. 상품이 아닌 거를 파는 거래는 그렇게 많이 발생하지가 않습니다. Mahsulot bo'lmagan narsani sotish unchalik uchramaydi. 예를 들면 우리가 회사에서 쓰는 이런 책상들이 있을 거예요. Aytaylik, o'sha kompaniyamizda ishlatadigan partamiz bo'lishi mumkin, stolimiz bo'lishi mumkin. 그 책상을 매일매일 팔까요? 회사에 있는 책상 하나씩 꺼내가지고 다 팔까요, 맨날? U kompaniya hech qachon o'zi ishlatayotgan parta yoki stolini har kuni sotmaydi. 그러진 않겠죠. Shunday bo'lmaydi. 그래서 그냥 계정 하나로만 관리할 수가 있는 겁니다. Shuning uchun faqat bitta predmet bilan ko'rsatilyapti. 자, 이제 선급금 보겠습니다. Keyingisi avans to'lovida kelyapti. 선급금은 미리 돈을 줬다라는 뜻인데요. Avans degani o'zimiz bilamiz, dastlabdan to'lovni amalga oshirish, to'lash degani bo'lyapti. 보통 미리 주는 돈은 뭐가 있을까요? Oldindan berilgan pul odatda nima bo'ladi? 그것은 바로 계약금이죠. Demak, oldindan shartnoma to'lovi bo'lishi mumkin. 네, 그래서 그냥 키워드는 계약금을 줬다라고 하면 미리 돈을 줬구나 해서 선급금이라고 하시면 돼요. Shartnoma puli degan dastlabki to'lov degan narsani eslab qolinglar, bu sizlarga kalit so'z bo'lsin deb. Demak, dastlabki to'lov deganda avans to'lovini yozamiz. 자, 근데 이 선급금은 자산에 있네요. E'tibor qiladigan bo'lsak, dastlabki to'lov bu aktivda joylashibdi. 미리 돈을 줬는데 왜 자산에 있을까요? Nimaga oldindan pul bergan bo'lsak, u aktivda bo'ladi. 자, 이거는 이제 과제로 해보겠습니다. Buni topshiriq qilib sizlarga beriladi. 과제 1번으로 하겠습니다. Birinchi topshiriq. 한번 생각해 보시고. Uni bir o'ylab ko'rasizlar. 자, 이제 15번 하겠습니다. 15-ga o'tdik. 상품입니다. Demak, tovarlar. 이 계정은 가장 자주 발생하는 계정 중에 하나가 되겠죠. Eng ko'p ishlatilgan predmetlardan biri.
자, 그래서 옆에 있는 키워드를 보시면 첫 번째 판매를 목적으로라고 되어 있습니다. Bu yerda e'tibor qiladigan bo'lsak, sotish uchun, ya'ni sotish maqsadida deyilyapti. 그리고 외부로부터 사왔다라고 되어 있죠. Va tashqaridan sotib olingan degan so'z turibdi. 이렇게 적어 놓은 이유는요. 앞으로 지금 우리가 상품을 하고 있지만 나중에 제품이라는 단어도 나와요. Hozir bizda tovarlar degan so'z kelyapti, lekin bizdan keyin yana mahsulot degan so'z ham keladi. 이거 토발라는 상품인데 Bu yerda tovarlar degani sanqum degani kelyapti. 나중에는 제품이란 것도 배울 거예요. Undan keyin biz chepum degan mahsulot degan so'zni ham ko'ramiz. 그래서 상품과 제품의 차이점이 뭔가? Va ikkalasini farqi nimaligini ham ko'rishimiz kerak bo'ladi. 과제 2번으로 하겠습니다. Bu bizga ikkinchi topshiriq bo'ladi. Demak, ikkinchi topshiriq tovarlar, mahsulotlar yoki kalasizga sanqum bilan chepumni farqini ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi. 우즈벡 말로 상품은 뭐죠? 상품은 뭐다, 제품은 뭐다 이렇게 해주세요. Demak, sanqum bilan chepumni o'zbek tilidagi farqini tushuntirib o'tamiz. 그래서 이 두 가지가 뭐가 다른지 한번 체크해보 확인해서 과제 2번으로 하겠습니다. Bularni farqini yozish bu ikkinchi topshiriqimiz bo'lyapti. 오케이. 둘의 공통점은 상품과 제품은 둘 다 판매를 목적으로 내가 들고 있는 자산입니다. Bular ikkalasi ham demak aktivlarga yozilgan bo'lyapti. 자, 이제 16번 하겠습니다. 16-ga o'tdik. 16번은 소모품이라고 되어 있죠. 16 demak xo'jalik buyumlari deyilyapti. 회사에서 쓰려고 가지고 있는 연필, 볼펜 등과 같은 여러 가지 사무용품들을 우리는 소모품이라고 이야기하는 겁니다. Bu yerda kompaniyada korxonada ishlatish uchun olingan qalam yoki ruchka yoki shuni boshqa narsalarni demak xo'jalik buyumlari deb atalyapti. 자, 이 소모품은 우선 넘어갈 거고요. Bundan o'tyapmiz. 자, 그다음 소모품 다음에는 장기 대여금이 있네요. 17-da uzoq muddatli kredit turibdi. 이거는 아까 전에 우리가 11번 단기 대여금과 비교하면서 봤으니까 넘어갑니다. 17는 sizlar bilan 11 ko'rayotgan paytimizda to'xtalib o'tdik. Shuning uchun 18 ga o'tyapmiz. 자, 그다음 토지입니다. 18da yer. 토지는 그냥 땅이에요, 땅. demak yer oddiy, hamma uchun tushunarli. 그래서 목적부터 한번 보세요. 영업 목적이라는 말 쓰죠. Bu yerda e'tibor qiladigan bo'lsak, savdo maqsadida deb kelyapti. 이게 우리 회사에서 쓰려고 샀다는 뜻이에요. Demak, u kompaniyada ishlatilish uchun sotib olingan yer bo'lyapti. 이 땅을 사서 비싸게 팔려고 샀을 때는 영업 목적이라는 걸 쓰면 안 됩니다. Agar biz u yerni sotish uchun sotib olgan bo'lsak, uni savdo faoliyati uchun deb aytishimiz mumkin emas. 우리 회사에서 사용하기 위해서 산 거죠. Biz ishxonamizda, kompaniyamizda foydalanish uchun sotib olgan yerimizni aytyapmiz. 사실 이 개념은 여러분들이 이해가 안 되실 수도 있을 거예요. Mana shu joyga e'tiborli bo'lishimiz kerak bo'ladi. 제가 알기로는 토지는 일반 사람들이 살 수는 없고 건물을 살 수 있는 걸로 알고 있거든요. Chunki bizda yerni sotib olish ancha muncha qiyin, lekin binoni sotib olish mumkin. 근데 한국이나 뭐 일본, 미국 같은 나라에서는요, 땅도 사람이 살 수가 있거든요. Amerika yoki Yaponiya kabi davlatlarda demak yerni odam sotib olishi mumkin bo'ladi. 그래서 그 땅이 갑자기 가격이 올라가면 내가 산 가격보다 더 비싸게 팔아서 부자가 되는 사람도 많습니다. Aytaylik, o'sha yerni sotib olgandan keyin o'sha yerni narxi oshganda uni sotib foydalanadigan, qimmatga sotadigan odamlar ham bor. 예를 들면 여러분들이 타슈켄트에 땅이 하나가 있다고 생각해볼게요. Aytaylik, Toshkentda sizni qandaydir yeringiz bor. 근데 거기에 대통령이 아파트 큰 거를 짓겠다라고 이야기했습니다. Aytaylik, o'sha joyga prezident baland binolar quramiz deb reja qildi. 그럼 그 땅의 가격이 높아지는 거죠. demak o'sha joydagi yerlar narxi ko'tarilib ketadi. 그러니까 이런 거를 다 생각하고 이런 목적으로 땅을 샀다면 지금 여기 적혀 있는 것처럼 영업 목적이란 말을 못 쓴다고요. Shunga o'xshagan maqsadlarda olingan yerlar demak 18ga yozilmaydi bu yerga. 네, 그럴 때는 그냥 투자 목적이다라고 합니다. Demak, unda biz uni tijoriy maqsadlarda deb aytamiz. 네, 인베스트한다. Investment deb ataymiz. 자, 다시 돌아가서 영업 목적으로 우리 회사가 쓰려고 땅을 샀을 때는 토지라고 하고요. Yana qaytarib aytamiz, savdo ishlab chiqarish faoliyati uchun sotib olingan yerlar demak 18ga yerga yoziladi. 자, 그다음에 건물 바로 보겠습니다. Undan keyingisi binoni ko'ryapmiz. 비노도 여러분이 아시는 것처럼 그냥 건물을 샀다. Demak, o'zinglar tushunib turganlaridek bino ham demak bino sotib oldi degan ma'noni yozyapti. 목적도 회사에서 쓰려고. Maqsad ham bitta, savdo ishlab chiqarish faoliyati uchun. 자, 그다음에 기계장치라는 게 있네요. 20chida demak uskunalar kelyapti. 기계장치는 우리가 회사에서 물건을 생산하려고 샀다.
uskunalar ham biz o'sha ishlab chiqarish uchun sotib olingan uskuna mashinalar bo'lyapti. 네, 뭐 그래서 뭐 그런 것들 기계장치라는 이름을 다 붙이는 거예요. Demak, o'sha uskunalar degan so'zga mashinalarni bog'lab qo'ysak bo'ldi. 자, 그다음에 차량 운반구라는 말 보이시죠? Demak, avtomobil transporti degan so'z kelyapti. 얘도 영어 목적이란 말이 꼭 있어야 됩니다. Bu yerda ham albatta savdo ishlab chiqarish faoliyati uchun degan narsa bo'lishi shart. 우리 회사가 사용하려고 차를 산 거, 그것만 이렇게 차량 운반구라고 합니다. O'sha bizning kompaniyamiz ishlab chiqarish jarayonida foydalanish uchun sotib olgan avtomobillarnigina bu turga qo'shamiz. 네, 그런 것들이고요. 목적을 항상 잘 보셔야 됩니다. Albatta biz maqsadga qarashimiz kerak. 자, 그다음에 비품이라는 게 있죠. Undan keyin bizda mebel va ofis jihozlari turibdi. 네, 이런 것들도 보시면 옆에 있는 내용들을 보시면 돼요. 이런 것들. Buni ham tarkibini ko'rib chiqsak bo'ldi. 자, 그런데 이제 하나 또 한번 이야기 좀 해볼게요. Yana bitta gap bor. 지금 소모품과 비품의 차이가 뭘까요? Bu yerda xo'jalik buyumlari bilan mebel va ofis jihozlarini farqi nimada? 이거 과제 3으로 하겠습니다. Bu 3-chi topshiriq bo'ladi. 차이점에 대해서 한번 생각해 보세요. Bularni demak 16 bilan 22 ni farqi to'g'risida bilib ko'ramiz. 자, 이제 파시브 부채 이야기를 하겠습니다. Bu yerda biz passivlar bilan davom etyapmiz. 부채는 빚입니다. 빚. Demak, bu passiv degani 다른 사람한테 빌려온 돈이죠. demak olingan pul hisoblanyapti. 자, 그럼 어떤 빌려왔으니까 이제 갚아야 된다는 뜻이고요. Bu degani biz olganimiz uchun buni qaytarishimiz kerak degani. 자, 단기 차익금부터 갑시다. Lekin biz qisqa muddatli qarzlardan boshlayapmiz. 자, 크스가 이게 아까처럼 또 단기잖아요. 이렇게. Sabablar aytib o'tganimdek qisqa degani 1 yil ichida degani bo'lyapti. 그리고 이것도 빌려왔다라고 돼 있죠. Biz pulni qarzga oldik degani kelyapti. 1년 안에 갚아야 된다는 뜻입니다. 1 yil ichida qaytarishimiz kerak degan 그래서 ma'no. 단기 차익금. Bu demak qisqa muddatli qarzlar bo'lyapti. 23번은 바로 31번과 비교를 좀 해볼게요. Biz 23ni 31 bilan bog'laymiz. 요거는 네, 우소크라고 돼 있죠. Bu yerda aytib boqsak uzoq deb yozilgani. 이건 1년 이후 Bu degani 1 yildan keyin, 1 yildan ortiq degan bo'lyapti. 빌려왔다. Pul olingan. 키워드 위주로 기억하시라고요. Biz albatta kalit so'zlarga e'tibor qilamiz. 두 개 차이점 아시겠죠? Ikkasi farqini tushunib oldik. 네, 다시 돌아가서 Qaytib davom etamiz. 자, 이제 외상매입금과 지급범이라는 게 나왔습니다. Bu yerda kreditor qarzlarini olish va to'lanadigan veksellar kelyapti. 아까 전에 봤었던 6번, 7번 외상매출금과 받으러 그것과 지금 보이는 외상매입금, 지급범 차이가 뭔지 한번 생각해 보세요. Tepada biz 6 bilan 7 da ko'rdik. 6 bilan 7 degi bilan 24 bilan 25 degani farqini tushunishga harakat qilamiz. 가장 큰 차이는 아까 배웠던 거는 자산인 거고 지금 하는 거는 파시브 부채라는 거죠. Farqini qiladigan bo'lsak, tepadagilar aktiv bo'lyapti, bular passiv bo'lyapti. 자, 그리고 키워드 공통점부터 갑시다. Bu yerda kalit so'zlarni ko'ramiz. 보시다시피 둘 다 상품을 매입하다라고 돼 있네요. Ikkalasi ham mahsulot sotib olinganda degani bo'lyapti. 이거는 이제 팔기 이전에 물건을 사온다는 뜻인 거예요. Bu degani sotishdan avval o'sha tovarni olib kelingan degani bo'lyapti. 자, 그리고 상품을 매입하고 이것도 마찬가지입니다. 24번은 옆에 보면 외상이라는 단어가 있을 거고요. 24가 qaragan bo'lsak, kredit degan so'z bo'lyapti. 외상이라는 단어가 뭐죠? 빌라인가? 크레딧. 네, 외상이라는 말이 있고 그다음에 네, 여기 지급엄은 어음이라는 단어가 있을 겁니다. Yana endi bu yerda 25ta veksel degan so'z kelyapti. 백셀라. 그러니까 그 키워드로 아까 전에 외웠던 방식대로 그냥 외우십시오. Demak, keywordlar bilan kalit so'zlarni yodlab olamiz. 그리고 이 두 가지를 합치면 우리는 매입 채무라고 한다. Endi 24 bilan 25 ni qo'shadigan bo'lsa, 26 ta keladi. Savdo, kreditorlik qarzlari bo'lyapti. 그래서 이 용어가 처음에 낯설지만 용어는 자주 보고 자주 말하고 자주 적으면서 익숙해지시면 돼요. Boshida sal qiyinroq bo'ladi, demak terminlar yodlab olish, lekin qancha ko'p ishlatganingiz sari, yodlaganingiz sari, demak osonlashib boradi. 저도 여러분들을 만나서 얼굴을 보고 자주 이름을 부르고 자주 만나다 보면 여러분들을 서로 익히는 것처럼 Xuddi men ham sizlar bilan ko'p ko'rishsam, ko'p gaplashsam, sizlarni har safar ko'rganimdan keyin isminglarni eslab qolganimdek. 공부도 마찬가지입니다. Dars ham xuddi shunaqa bo'ladi. 자, 이제 미지급금 볼까요? 27ga o'tyapmiz. 이것도 아까처럼 상품이 아닌 것이라는 말이 있을 겁니다. Bu yerda yana mahsulot bo'lmagan narsa degan yozuv kelyapti. 그리고 샀고요. Sotib oldik, 돈을 안 준 거죠. oldik-ku, lekin pulni bermadik. 얘도 외상이거나 그리고 어음일 때 둘 다 사용 가능합니다. Bu yerda kredit bo'lsa ham, veksel bo'lsa ham, xuddi ikkalasiga ham, demak, amal qiladi. 이거 다 가능한 거죠. Ikkalasiga ham mumkin bo'ladi.
아까 왜 이렇게 24번, 25번은 각각 계정 과목을 줬지만 27번은 계정 과목 하나로만 쓰는지 이야기 다 했죠. Biz 24, 25ga alohida berib turib, 27ga faqat bitta berganmiz, avval gapirib o'tdik. 그걸 생각하시면서 보십시오. Mana shu usulda tushunamiz. 27번은 했으니까 넘어가고요. 27ni qildik, 28ga o'tyapmiz. 자, 28번. 오늘은 32번까지 할 거니까 조금만 더 참으세요. Biz bugun 31gacha qilamiz, ozgina sabr qilasizlar. 네, 28번입니다. 28-chi. 선수금이라고 돼 있네요. Bu yerda avans to'lovi degan kelyapti. 이 말은 미리 받은 돈이란 뜻이고요. Bu degani avvaldan olingan pul bo'lyapti. 그거는 계약금을 미리 받았다는 뜻입니다. Demak, shartnoma pulini avvaldan oldi degan ma'noni anglatyapti. 아까 이 28번의 반대말이 어디 있었는지 기억나시나요? Tepada 28ni teskarisi ham bor edi. 14번에 있었습니다. 14-da. 네, 14번과 비교하면서 한번 보세요. 14 bilan solishtirib taqqoslab ko'ramiz. 이거는 선수금 미리 받은 돈이란 뜻이고요. Bu demak avans oldindan shartnomaning puli olingan bo'lyapti. 부채가 돼 있네요. Demak, passivda kelyapti. 아까 전에 선급금은 액티브였죠. 14da bu aktivda kelgan. 자, 이것도 과제 1번 하실 때 선급금과 선수금은 왜 자산 부채인가라고 해서 과제를 하십시오. Demak, birinchi topshiriqni bajarayotgan paytimizda nima uchun dastlabki demak aktiv o'tganligini 같이 하시라는 뜻입니다. o'tamiz, birga bajarib qo'yamiz. 과제 1번 할 때 같이 하십시오. Demak, birinchi topshiriqni qilayotgan paytimizda 28ni ham qo'shib qo'yamiz ekan. 자, 그 다음에 예수금 보겠습니다. 29 deposit. 여기도 디포짓이라나? 예수금. 자, 예수금은 내가 일단은 받아놨지만 잠깐 보관하고 있는 걸 뜻하거든요. Bu degani men buni oldimda vaqtincha hozir o'zimda saqlab turibman degan ma'noni anglatadi. 요것도 이제 부채라고 돼 있고요. Bu ham passivda kelyapti. 왜냐면 이건 내가 받아놨지만 내 거는 아니잖아요. Men uni olganman-u, lekin meniki emas degan ma'noda. 누군가 내 겁니다 하면 줘야 될 수도 있는 돈이란 뜻이에요. Demak, men uni vaqtincha ushlab turibman, kimgadir berishim kerak degan ma'noni anglatadi. 혹은 다른 데서 이거 비용 처리해야 됩니다 하면 알겠습니다. 줘야 되는 거죠. Kimgadir berishing kerak deb menga berilgan pul bo'lyapti. 그러니까 액티브와 파시브를 구분하는 방법은요. Aktiv bilan passivni farqlashning usuli, 내 거면은 액티브고 agar meniki bo'ladigan bo'lsa aktiv bo'ladi, 파시브는 결국 내 거가 아닌 거죠. passiv degani bu oxirida natijada meniki emas degan ma'noni anglatyapti. 그리고 액티브는 나중에 나한테 들어올 돈이니까 그것도 내 거란 뜻이라고 이야기하시는 거고 Aytaylik, keyinchalik baribir meniki bo'ladigan bo'lsa, u demak aktivga aylanadi. 파시브는 나중에 돈을 돌려드려야 될 수도 있으니까 이제 부채 빚으로 보는 거죠. Aytaylik, keyinchalik bo'lsa ham unga u meni qo'limdan chiqib ketadigan narsa bo'lsa, u demak passivga yuradi. 자, 30번입니다. 30-ga o'tdik. 30번은 사채라고 돼 있고요. Bu yerda obligatsiyalar deb kelyapti. 요거는 우리 회사가 자금 조달을 하기 위해서 주식을 발행할 수도 있지만 사채라는 거를 발행할 수도 있습니다. Bu degani uzoq muddatli moliyalashtirish uchun, moliya qilishlik uchun yoki chiqarilgan korporativ obligatsiyalarni aytiladi. 풀네임으로는 회사채입니다. Oddiy qilib aytadigan bo'lsak, korporativ obligatsiyalar deyiladi. 우리 회사 이름으로 돈을 주세요 하면서 돈을 받아오는 거죠. Demak, bizni kompaniyamiz nomidan olingan pullar bo'lyapti. 이런 회사채는 뭘 해줘야 되냐면 이자를 줘야 됩니다. Bu degani bizni kompaniya tomonidan ularga foiz to'lanishi kerak degani. 그리고 만기가 되면 그 원금을 다 돌려줘야 돼요. O'zini o'sha vaqt soati kelgandan keyin, to'lgandan keyin u pulni qaytarib berishimiz kerak bo'ladi. 그래서 빌려오는 거는 결국 갚아야 된다는 말을 제가 썼던 거고요. Biz aytganimizdek, olingan narsa albatta qaytarilishi kerak. 자, 31번은 아까 했으니까 넘어가시고요. 31ni avval qilib o'tdik, shuning uchun undan o'tib ketyapmiz. 이제 자본금과 관련된 이야기 해볼게요. Oxirgisi demak kapital bo'lyapti. 이거는 회사가 출자했다라는 표현이 출자라는 표현이 중요합니다. Bu yerda kompaniya tomonidan investitsiya qilingan yoki pul degan ma'noni anglatyapti. 출자라는 말의 뜻은요, 회사가 자본이 필요하니까 주식이라는 거를 발행해주고 돈을 받아오는 거, 이런 것들을 다 우리는 출자라는 표현을 씁니다. Bu degani demak kompaniya tomonidan ulardagi demak aksiyalarni berish natijasida demak mahsulotlarni, narsalarni sotib oldi degan ma'noni anglatyapti. Investitsiya qilingan naqd pul yoki mahsulotlarga aytilyapti. 그래서 30번과 32번을 비교하시면서 좀 보실 게 있어요. 30 bilan 31ni solishtirib ko'rsanglar, demak tushunsanglar bo'ladi. 둘 다 자금의 조달 목적은 같거든요. Ikkalasi ham demak moliyalashtirish maqsadi
bo'ladi. 근데 사채는 빌려왔으니까 원금을 갚아줘야 되고 이자를 줘야 되고 Bu yerda aytilgan narsa naqd pul olinganligi uchun demak unga foiz to'lash kerak bo'ladi. 주식은 원금을 갚을 필요는 없지만 배당금이라든지 회사가 이익을 얻었으면은 그 부분에 대한 뭐 여러 가지 보상을 해줄 수 있는 게 있어요. Bu yerda aytilayotgan narsa demak investitsiya qilingan bo'lsa ularga aytilayotgan aksiyaga nisbatan qo'shimcha mukofot berish kerak bo'ladi. 자, 그리고 이것도 보시면 아시겠지만 저번에 제가 말씀드렸죠. 뭐 페르가나 C가 있고 페르가나 G가 있는 것처럼 이렇게 이름이 같을 수도 있어요. Avvalgi darsimizda aytib o'tganidek, Farg'ona degan viloyat ham bor, Farg'ona ham shahri ham borligi uchun shunga o'xshab ba'zida demak narsaning nomi bilan uni turi bir xil bo'lishi mumkin. 자, 마지막으로 자본금은 하나 좀 기억해 줘야 될 게 있는데요. Biz kapital haqida bitta eslatishimiz kerak bo'ladi. 일단 얘는 주식수, 내가 발행한 주식수에다가 Bu yerda demak aksiyalarning soni, biz chiqargan aksiyalar sonini 액면가를 곱한다라고 돼 있어요. uni nominal qiymatiga ko'paytirish degan narsa kelyapti. 액면이라는 말이 중요해요. Bu yerda nominal degan so'z biz uchun muhim bo'ladi. 액면이라는 말은 종이 위에 적혀 있는 금액을 뜻하거든요. Demak o'sha qog'ozda yozilgan o'zini qiymati hisoblanadi. 예를 들어 얘가 500원이라면 Agar aytaylik 500 won bo'ladigan bo'lsa, 주식을 발행할 때는 종이 위에 적혀 있는 그 금액 그대로 발행하지 않습니다. u yerda 500 won yozilgan bilan u narx sotilmaydi. 예를 들어 우리 회사가 인기가 많고 앞으로 돈 많이 벌 것 같은 회사거든요. Aytaylik bizning kompaniyamiz mashhur bo'lib kelajakda katta pul topish mumkin bo'lgan kompaniya bo'ladi. 그럼 사람들은 서로 와서 그 우리 회사 보고 주식 팔아라고 할 거예요. Bizning kompaniyamizga kelib, demak aksiyalar sotiladi deb kelishadi. 그럼 여러분이라면 500원짜리를 500원 그대로 파시겠어요? Siz o'zingizdagi o'sha 500 wonlik aksiyalarni 500 won sotasizmi? 그게 아니죠. 더 비싸게 팔아야죠. Yo'q, uni qimmatroqqa sotasiz. 뭐 예를 들어 5,000원에 판다. Misol uchun 5000 wonga. 이런 거를 액면가가 이렇게 발행했다 해서 이거를 발행 가격이라고 합니다. Bu yerda demak chiqarilish narxi deb ataladi. 위에 게 액면가, 아래 거는 발행가. Tepadagi aytilgan nominal qiymati bo'ladigan bo'lsa, bu demak chiqarilish qiymati hisoblanadi. 마지막으로 최근에 한국에서 있었던 이슈를 하나 말씀드릴게요. Oxirida sizlarga Koreyada bo'lgan voqeani aytib beraman. 한국에 빅히트라는 회사가 있습니다. Koreyada 빅히트. Big degan kompaniya bor. 요거 BTS 회사예요. Bu BTSning kompaniyasi. 최근에 빅히트가 상장을 해서 주식을 팔았습니다. Demak shunaqa holat bo'lgan, BTS o'zini aksiyalarini sotishgan. 그때 사람들이 주식 원래 액면가보다 훨씬 비싼 돈을 주고 사람들이 다들 사려고 줄을 엄청 섰어요. Demak nominal qiymatidan anchagina qiymat narxda odamlar demak sotib olishga tayyor bo'lishgan. 제가 줄 섰다는 표현을 쓰지만 요새는 인터넷으로 다 하기 때문에 인터넷에 엄청 사람들이 많이 몰렸다는 겁니다. Sotib olishga o'chib turishdi degani odamlar o'chib turishmagan, faqat internet orqali demak sotib olishgan ko'pchilik, juda ko'pchilik. 그래서 빅히트는 액면가액보다 훨씬 큰 발행가액으로 주식을 사람들에게 팔았습니다. O'shanda Big Hit kompaniyasi demak odamlar sotib olmoqchi bo'lgan odamlar ko'pligi uchun nominal qiymatdan ko'ra anchagina qiymatga aksiyalarni sotishgan. 제가 지금 팔았다는 표현을 쓰지만 사실은 투자를 받은 거죠. Biz sotib yubordi deganimiz aslida investitsiya oldi degan ma'noni anglatadi. 그 빅히트의 주식을 사면 빅히트의 주인이 되는 거나 마찬가지거든요. Bu degani Big Hitni aksiyasini siz sotib oldingiz degani siz ham Big Hitni egasi bo'ldingiz degan ma'noni anglatadi. 혹시 여러분들 중에 빅히트, BTS 팬 있으신가요? Sizlarda oilalarda BTSni demak fanlari bormi, fanatlari bormi? 그럼 빅히트 주식을 사주셔야죠. Unda sizlar Big Hitni aksiyalarini sotib olinglar. 그럼 여러분들은 BTS의 주인이 되는 겁니다. U degani sizlar ham BTSni egasi bo'lasizlar. 무슨 말인지 아시겠죠? Tushundinglar? 자, 오늘 수업은 여기까지 하도록 하겠습니다. Bugun darsimizni shu yerda tugatamiz. 질문 있으신 분들은 언제나 텔레그램 그리고 방문을 해주시면 됩니다. Kimning savoli bo'ladigan bo'lsa, albatta Telegram orqali yoki bo'lmasa bizni yonimizga kelib so'rashlar mumkin bo'ladi. 네, 라흐마 사울링. Rahmat, sog' bo'linglar.